Mastlik va e'tiborsizlik. Quyida hikoya qiladiganimiz Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida yuz bergan va yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan tezkor tarzda ochilgan transport vositasini olib qochish bilan bog'liq jinoiy harakatga aynan ana shu ikki omil o'z ta'sirini ko'rsatdi. Me'yordan ortiq spirtli ichimlik iste'mol qilgan fuqaro uyiga piyoda ketishni xohlamay qoldi. Oshxona oldida turgan transport vositasi unga o'z avtomobilidek tuyulib ketdi. E'tiborsiz haydovchi esa transport vositasini qarovsiz qoldirgan edi. Bu holat mas fuqaroni jinoyat sari yetakladi. U transport vositasini olib qochdi. Chirchiq shahar tezkor navbatchilik qismi orqali kelib tushgan xabarga ko'ra, Chirchiq shahar Alisher Navoiy ko'chasi Sparta milliy taomlari oldidan davlat raqam belgisi 10D360NA bo'lgan kul rangli Nexia 2 rusumli avtotransport vositasi olib qochilganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Ushbu xabarga ko'ra, tezkor qidiruv-surishtiruv ishlari amalga oshirilib, ushbu avtotransport vositasi Chirchiq shahar dehqon bozori orqasida temir yo'l yoqasida ushlandi va qoidabuzar bilan birgalikda vaqtinchalik jarima maydonchasiga avtotransport vositasi qo'yildi. Qoidabuzar Chirchiq shahar navbatchilik qismiga olib borib topshirildi. O'z harakatlariga javob bera olmaydigan darajada mast bo'lgan gumonlanuvchi o'ziga nisbatan qonun talablari asosida jinoyat ishi ochilishini, u jazoga tortilishini hali ham to'liq anglab yetgani yo'q. Shu o'rinda haydovchilarimizga qayta-qayta takrorlaydigan gapimizni yana bir karra eslatib o'tishni lozim topdik. Mulkingizni avvalo o'zingiz ehtiyot qiling. Transport vositangizni qarovsiz, ayniqsa kaliti bilan qoldirmang. Bu g'araz niyatli kishilarga qo'l kelishi, qonun buzilishi, jinoyat sodir etilishi uchun zamin yaratadi. Asrangan asralishini unutmang.